Assalomu alaykum. Biz agar kuzatib turgan nima deydi shoferlar bo'lsa, ayniqsa taksi haydovchilari bo'lsa, iltimos bilan murojaat qilmoqchi edim. Hozir haqiqatda qiyin kunlar. Ko'pchilik transport vositalari metan gaz zapravkalarida afsuski shu navbat kutib qolib ketishyapti, lekin yo'lda qatnaydigan bizi aholimiz bor, oddiy odamlar ishga o'qishga qatnaydi. Oxir vaqtlar haqiqatdan narx-navoda keskin oshib ketishi kuzatilyapti. Masalan, mana yangi yo'ldan Toshkentga qatnaydigan faqat taksilarda narxi ham keskin bir necha barobar oshib ketganligi haqida aytishyapti. Men o'zim yordamchim ham kerak bo'lsa qiynalib qoldi, shuning uchun men kelmay turing deb iltimos qildim. Aytmoqchi bo'lganimiz, shu benzinda yurayotgan agar haydovchilar bo'lsa, iltimos qilib aytmoqchi edimki, hozirgi og'ir kunlarda yo'lovchi sifatida o'zimizni aholimizni qo'llab-quvvatlashga ozgina hissa qo'shsak yaxshi bo'lardi. Ya'niki, yo'llarda qatnashda yo'lni hajmi o'zgargani yo'q, to'g'ri, qiyin bo'lyapti. Lekin odamlar ishga o'qishga qatnashga qiynalyapti o'rtoqlar. Ba'zi birlar spekulyantlarga o'xshab keskin narxni oshirib yuborgan. Aynan mana shunaqa og'ir kunlarda foydalanib qolib qisqa muddatda pul topaman ko'proq deyish manimcha to'g'ri bo'lmaydi. Shu bois hamma o'zini kuchini imkoniyatini o'z ishga solib odamlarga yordam qilishga harakat qilyapti, lekin afsus oramizda bor ekan shunaqa haydovchilar ham bor. Shularga iltimos qilib aytmoqchi edim, shunaqa og'ir kunlarda bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik, oddiy odamlarni ayniqsa. Shu narxlarni bunchalik keskin oshirmaylik o'rtoqlar. Axir odamlarni daromadi o'sha, shunga ular ham o'qishga ishga qatnashishi kerak. Spekulyantlarga o'xshagan unaqa aynan og'ir kunlarda bunaqa yondashuv qilmaganimiz to'g'ri. Aksincha shu kunlarda qo'llab-quvvatlasak yaxshi bo'lardi. Bu kunlar ham tezda o'tadi, ketadi, lekin odamlarda bo'lgan bir-biriga nisbatan xotira, bir-biriga turib berish esda qoladi o'rtoqlar. Shuning uchun ko'pchilik taksistlardan, haydovchilardan iltimos qilmoqchi edim, benzinda yurayotganlar bordir o'rtoqlar, narxlarni bunday yo'l kira narxlarini sun'iy oshirib yubormaylik. Aynan hozir hammamiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlab turib beradigan kun. Shunga agar to'g'ri ma'noda qabul qilsanglar, iltimos qilmoqchi edim ko'plab haydovchilarimizdan. Biz bir-birimizni tushunishimiz kerak, ayniqsa oddiy odamlar, o'quvchilar, ota-onalardir, ular qiynalyapti. Yo'lkiralar mana 7 minglik joylar 50 ming so'mga chiqib ketgan, ular ishga ham bora olmay qolyapti. Shuning uchun iltimos sizlardan shu kunlarda bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, bir-birimiz uchun turib beraylik o'rtoqlar. Tez kunlarda bu kunlar ham inshaalloh o'tib ketadi. Shu gapimni agar iloji bo'lsa bizni taksi haydovchilarimiz, shoferlar to'g'ri ma'noda qabul qilishsa, agar shuni ulashmoqchi edim, so'ramoqchi bo'lganim shu. Rahmat, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Juda ham chiroyli naborimiz tayyor bo'ldi. Dastavka jo'natyapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul deganmiz mana. Ko'rib turganlaringizda bu yerda ruchkali Qur'on kitoblarimizni qo'yganmiz, bu yerda qo'shimcha kitobchalari, undan tashqari elektronli chiroyli tasbehlarimiz, Qur'oni Karimning mashhur suralari, misvoq, mana zunoy pastaligi, mana chiroyli vazelinlari, mana hidli tasbehlar, zamzam suvi kattasi, misvoqni yana boshqa turi, mana bu yerda esa isirig'i, mana bu ruchkali Qur'on kitobimizni ruchkasi, chiroyli nabor tayyor bo'ldi, o'z egasiga jo'natilyapti. Buyurtma qilmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilasizlar.